Hayo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Muzalov. Bugungi videorolikimiz sizlar bilan birgalikda shu portga boramiz do'stlar, hech kim qilmagan ideyani qilib. Xo'sh, avtobus gaplashdim obunachilar uchun. Sekin endi portga boramiz. Hech kim qilmagan menimcha. Chunki hech kimni ko'rmadim. Port mana joyda, bu yerga avtobus sig'adi menimcha. Unaqa bo'lsa sekin ketdik do'stlar, ovozimga e'tibor bermaysizlar. Ertalabdan video olaman har doimgidek. Xo'sh, nima boyamiz? Hoy, aytganchiniklarni o'qimayman do'stlar. Xo'sh, Shahriyar, avtobus boshqarish yomon qiyin do'stlar. Muzalov bu Mamman, Kazeo, Turk Mahmudov, 712 qizi, Shahriyar. 5 kishi. Xo'sh, kim kirdi? Avtobusga chiqmayman, lekin chiqmaymiz. Bu yoqdan sekin keturiladi avtobusda do'stlar. Port degani bu kemalar turadigan joylar. Biz tashlandiqroq portga boramiz, chunki oldin bir marta borib ko'rganman. Mana do'stlar, nima deydi? Mayoq dermadi, nima derdi eslolmayapman. Binoga o'xshagan narsa. Bu kechqurun chirog'ini yoritib turadi kemalar uchun adashmasam. Faqat avtobus zo'rg'a chiqadigan joy ekan, lekin bu soat qildi. Do'stlar, avtobus yurolmayapti. Xo'sh, unaqa bo'lsa, P'ga qo'yib qo'yamiz. Razmon berib bittada chiqib olamiz. Nega bu yurmayapti? Endi yursa kerak do'stlar. Sinaq qilsakin, yaxshi emas do'stlar. Avtobus avariya, shofir hammasi joyida. Odamlardan kulgili gaplar ham chiqyapti, даже mayli. Ozgincha qoldi do'stlar. Keyin do'stlar, videolarni ko'p chiqarib turaman. Ideya beringlar do'stlar. Video olaman deb 5 minut oldin yozib qo'yaman. Hamma qatnashyapti. Xudo xolasa 20 ta odam ham kiradigan darajaga yetamiz. Xudo xolasa sekin ketib turamiz do'stlar bu yoqdan. Bu ideya qiziqmi-yo'q bilmadim, hayolimga kelib qoldi. ChatGPTdan so'rasam ham zo'r ideya bermayapti. Futbolni po'lada 5 ta ideya o'ylab qo'ydi, obnovleniyadan keyin o'chib ketdi. Bu yoqda yozilmasa ham bo'ladi. Yomon qotadi, shu grafikani ko'tarsam bor. Nima qilib sekin ketib turamiz do'stlar. Mana do'stlar, bir amallab esalomon kelib oldik. Hamma tirik, xotiramlar. Mana do'stlar, mana shunaqa joylar port deyiladi. Bu odamlar chiqib kuzatsak ham bo'ladi do'stlar. Mana ko'rayotganinglardek kemalar hech kim foydalanmayapti ham. Uni chiqarsa chiqmaydi avtobus menimcha. Sekin tushirib qo'yamiz. Bu odamlar eshikni ochib, do'stlar, nimasi endi bu video? Hamma odamlar tushasin. Hamma tushdimi? Xo'sh, mana do'stlar, port ko'rishingiz mumkin. Qanaqadir qo'rqinchli joyga o'xshaydimi bilmayman. Mana bu nimadirlar yotibdi. Nima qilib sizlarga cho'tka qilib ko'rsataman. Kemalarga chiqamizmikin? Yo, bu kemalar tashlandiq deyiladi do'stlar. Var tashlandiq narsadan foydalanish yaxshi emas, chunki u yaramaydi, yaroqsiz. Ideya. Xo'sh. Nima bu, yugurish iloji yo'qmi? Ustiga qotyapti do'stlar. Nima qila qolaylik? Nima qilib? Ko'rayotganinglardek mana shunaqa qilib boramiz. Men bu kemaga chiqmoqchi edim do'stlar. Mana bu pul ham berar ekan daji. Do'stlar. Buni sakrab o'ta olmaymanmi? Yo'q. Xullas shunaqa do'stlar, bu yo'llar tashlandiq deyiladi, shunaqa joylar. Video tugadi. Hammaga rahmat, hammaga xayr do'stlar. Qiziq bo'lmagan bo'lsa ham, like kutaman.